Bolajonim. Hindistondan kelyapti bolam. Professor bo'lib. Ota, pok poyingizni olay. Jinnimisan, tur o'rningdan nimani olyapsan? Duoyimni ol, jinni. Kechiring, ha. Voy bolajonim, ey. Ha, turqing qursin, ishtaning qani? Samolyotda ichim ketib qoldi, ona. Hidi chiqyapti. Yuv ishtoningni, jinni. Tumsu pyari ki. O'g'ling peshonasiga nima chizib olgan? Sendur. Gadoyboy o'g'lim, bu yoqqa. Ota, endi meni ismim Gandini. Nima deding? Gandini. Lekin o'rtoqlarim Gandu deb chaqirishardi. Sizga qaysi biri qulay, ota? Bu Gandini. Bitta zo'ri bor qulay, lekin uni aytolmayman odamlar oldida. Tur, oyog'ingga narsa kiygin. Gilamni kir qilasan. Qorayib ketgan oyog'ing, bor yo'qol. O'char sendir, o'char. Xoli, xoli. Eski bashara, nima qilyapsan? Oyijon, bugun xoli bayrami. Oy chiqquncha hech narsa yemayman. A u eri uchun tutiladi-ku. Mana uni boshingga taqquncha ishtoni kiy o'tingga. Quridimi? Qo'shni? O qo'shni. E, sani o'g'ling Hindistonda vrachlikka o'qigandi-ku, ha? Aha. E, Nasibullo qassob mazasi qochib qoldi. Bitta ukol qilib qo'ysa. Hozir. Dilimi nima mettimi? Gandini. Ha, Gandini. Bor, akangni ukol qilib qo'y. Ey, o'g'ling qachon keladi? Mazam bo'lmayapti mani. O'zicha hindcha kino qilyapti bu, Amerika shayx. Sen o'zi qaysi kalla bilan Hindistonda o'qitding buni? Qayerdan bilay, zo'r mutaxassis bo'lsa kerak debman-da. Surxondaryoda o'qitsang bo'lmasmidi? Qayerda o'qitaman? Termiz iqtisodiyot va servis universitetida tibbiyot fakulteti bor. Ana o'sha yerda o'qiganda mana buning moshli mutaxassis bo'lardi. Bu yoqda talabalar uchun hamma sharoit bor. Undan tashqari bakalavr, magistratura, ordinatura ham bor. Ordinatura ham bormi? Hamma narsa bor. O'sha yerda o'qiganda men Surxondaryo bolalariga o'xshab chaqqon bo'lardi. Yurishini qara, o'ladi o'zi qassob. Ay, Gandini odamga o'xshab yur. Ay dadasi, hamsoyamizni kelin tug'ayotganimish. Gandiga ayting, to'ldirib bersin. A Gandi o'g'il bola-ku. Meditsina hech qachon ayol erkak tanlamaydi, ota. Chaqiring, tug'diraman. Ota, Rahul dunyoga keldi. Tirqing qilsin. Nimaga? Nimani u? Ya, kimligini kesmabman, rost chiqaman.